Assalomu alaykum, BBC O'zbek xizmatining muxlislari. Bugun Moskvadagi studiyada men jurnalist Sohiba Hayitboyeva va bugun bizning mehmonlarimiz bor. Ular mehnat muhojirlari o'zbekistonlik Zokirjon Qobulov va Baxtiyorjon Tursunov. Assalomu alaykum. Jo'ravozga salom berdilaring mana. Bugungi mavzuimizni o'zbekistonlik muhojirlarning ahvoli qanday, ayniqsa endi Rossiyadagi taalluqli, chunki eng ko'p sonli mehnat muhojirlari Rossiyada joylashgan. Shu sababli bugungi mavzuni ularning hozirgi ayni paytdagi ahvollariga qaratishga qaror qildik. Millionlab mehnat muhojirlari borligi aytiladi Rossiyada. Rasmiy manbalarda bu raqam 2 millionga yaqinni ko'rsatsa, norasmiy manbalarda 4 milliondan hattoki 5 millionga yaqin mehnat muhojirlari borligi aytiladi ekspertlar tomonidan. Bu degani millionlab xil fe'l-atvorlar, millionlab xulq-atvorlar degani. Ba'zilari ijtimoiy tarmoqlarda yordam so'rab murojaat qilishsa, ba'zilari esa ayni mana shu ijtimoiy tarmoqlarda ko'rish mumkin ularni qanchalik Rossiyada eng ko'p jinoyat sodir qilayotgan ham mehnat muhojirlik o'zbekistonlik mehnat muhojirliklarini ko'rish mumkin. Ana shu sababli bugun muhojirlarni o'zi Rossiyadagi hayoti, ahvoli, vaziyati qanday degan savolga muhojirlarni o'zidan javob olishga qaror qildik. Hozir mana yonimizda mehnat muhojirlarini ikkita bo'lsa ham vakillarini taklif qildik studiyamizga. Nima deysiz, kim birinchi boshlaydi? O'zlari aytganchalik o'sha mehnat muhojirlari yordamga muhtojmi? Muhtojlari ham bor. Endi biz endi hozir kattaroq qism haqida gaplashamizda. Yordamga muhtoji ko'p. Masalan, aynan qaysi masalada yordamga muhtoj? Ish masalasida, keyin hujjat masalasida, hujjat taqdimlash. Eng ko'p yordamga muhtoj misol muhojirlar birinchi kelayotgan, yangi kelayotgan. Avvalgi bundan 4-5 yil oldingi sharoit bilan hozirgi sharoit juda o'zgarib ketdi. Tasavvur qiling, yangi kelyapti, kim bo'lsa ham birinchi marta o'zi yo'l pulini zo'rga topib keladi. Rossiyaga kelgandan keyin bir oyda ichida patent qilish kerak. U patentga pulni topish uchun keyin taklif ishga taklif qiluvchilar ko'p, hujjatsiz e'lonlar ham beriladi deb. Bizdan hujjatsiz ham olaveramiz deb. Shunaqa joyga borishga majbur. Chunki hali patent taqdirlangan yo'q. Kvartira puli kerak, registratsiya puli kerak. Shunaqa joylarga borgandan keyin ularning ko'pchiligi mana shu yerda aldaydi muhojirlar. Hech dokument bo'lmagandan keyin hech kimga murojaat ham qila olmaydi keyin bular. Mana shundan ko'p yordamga muhtoj muhojirlar ko'p shu yerda. O'tgan haftagina biz o'sha Qozon vokzalida mehnat muhojirlaridan intervyu olgan edik, so'rovnoma tariqasida. Aynan mana shu savol bilan juda ko'pchilikka murojaat qilganman. Siz Moskvaga kelishdan, Rossiyaga kelishdan oldin ish topib kelasizmi yoki kelgandan keyin ish qidirasizmi, ish qidirib topasizmi deganimda, deyarli o'sha javob beruvchilarni 80% oldin ish topib, aniq ishga kelamiz degan javobni berdi. Siz nima deb o'ylaysiz, rostdan kelib ishga mana shu tomonlama qiyinchilik bo'ladimi, yordam muhtoj bo'lsa? Kelishdan oldin ish topish kerak, tanish bilishlarini surishtirish kerak, o'zidan o'zi kelib yo'l kira ham arzon emas, pul sarf qilib kelib bu yerda ish qidirib qiynalib yurgandan ko'ra shu tanish bilishlar orqali, misol uchun men o'zim ham ukalarim orqali kelganman, kelib ishga joylashdim. Demak, yordamga muhtoj bo'lmagan? Yordamga muhtoj bo'lmaganman, chunki bu yerda tanish bilishlar orqali ish topib kelib qiynalmasdan hujjatga ham yordam berishdi. O'sha ish joyimdan oldindan 2 oylik haqimni berib patentimni olishga yordam berdi va shu orqali 4 yil davomida bitta joyda ishladim. Qiyinchilik umuman ko'rmadim. Endi mehnat muhojirlarini qiyinchiliklarini migrantlarni ichida ko'p yurganlar biladi deyishadi. Bunday olib qarasa ikkalaring ham migrantlarni ichida yuribsizlar, ikki xil fikr bo'lyapti. Yo'q, men hozir migrantlar ichida ko'p yurmayman, chunki ishxonamda avtomobil ehtiyot qismlari magazinida ishladim 4 yil. U yerda faqat ruslar, o'zbeklar yo'q, faqat o'sha ruslar, oluvchilar ham, sotuvchilar ham, yonimizdagi nimalar ham ruslar. O'shaning uchun migrantlar bilan faqat ijtimoiy tarmoqlarda
boshqa nimalarda o'tirishlarda aloqa qilamiz. Siz nima deysiz? Men ko'proq qurilishda ishlayman, ko'p ko'rganim mana shunday keladi. Ko'p chaqiradi ko'pchilik. Chaqirgan bilan kelgandan keyin aksar hollarda aytilgan ish bo'lmay qoladi. Ish topilmay qoladi. Ya ish bor bo'ladi-yu, hujjatga pul bo'lmaydi. Mana shu aldanib qolishlar ko'p demoqchimi? Aldanib qolishlar hujjatsizlik sabab bo'ladi ko'pincha. Mana shu hujjatsizlikka sabab ularni o'zlari bo'lishi katta ehtimol, chunki birinchidan hozir Zokir aka aytgandek, kelgandan keyin birinchi o'rinda o'sha to hujjat tayyor bo'lguncha podrabotkalar orqali o'sha pul topib, sekin hujjat qilish imkoniyati bo'lsa ham, ular misol uchun noqonuniy ishni anaqa afzal ko'rishadi. Nima deysiz? Yo'q, shu podrabotkani o'ziga ham hujjatsiz borib ishlagandek noqonuniy deb o'ylayman. Shunday ishlar Moskvada, umuman Rossiyada bor-ku, nochka yoki o'sha tungi smenalarda. Mana shu yerlarda ham aldash ko'p bo'lyapti. Bizdan ko'p ko'ryapmiz, chaqiradi. Asosan bilan agar patenti bor, hujjatlari tayyor yigitlar bo'lsa, ishchilar bo'lsa, ular aldashga qo'rqadi ko'pincha. Qarang, ana shu aldayotganlar ham o'zbekistonlik mehnat muhojirlari-ku. Biz hozir aynan shularni muhokama qilamiz. Asosan o'zbekistonliklar aldaydi. Ruslar men aldaganini ko'rmadim, lekin o'zbeklar aralashgan joyda aldaydi. Ruslar. Eng ko'p boya ta'kidlaganimdek, jinoyatlar ham o'zbekistonlik mehnat muhojirlariga tegishli deyildi. Yana bir masalan, bitta suhbat bo'lganda, rus ayol bilan gaplashganimizda, nima uchun o'zbekistonlik umuman migrantlarni nima uchun yomon ko'rasizlar deganda, tasavvur qiling, uyingizga ishlagani mehmon keldida, qizingizni zo'rlasa, misol uchun uyingizdan narsalarni o'g'irlab ketsa, eringizni o'ldirsa, yaxshi ko'rasizmi shunaqa odamni deganda. Endi bitta bu yerda oldin ham ko'p gapirganmiz. Mana shunaqalardan agar 100 ta odam bo'lsa, shundan 10 tasi mana shunaqa chiqsa, shu to'qolgan 90 taga ham mana shular qora chaqlaydi-da. Ne chiqadi? Bo'ladi, unaqa xalq ichida, ko'pchilik ichida bor. Yo'llarda yurganda ham shu qoidani buzib ham, oddiy metrolarda yuramiz ham, yaqinda o'zim nimaga guvoh bo'ldim. Menimcha qirg'iz yigitdi. Metrodan tushdi, hamma qoidani biladi. Tushayotgan odamga yo'l berish kerakda, chekkaga turib, keyin chiqish kerak. Biz tushib kelyapmiz, o'rtaga turib olaman shunday qilib. Bir yigit turtib o'tib ketdi, janjal chiqdi shu yerda. Keyin go'q bo'lib turgan ruslar ham aytyapti, keyin hammang mana shunaqasiz, sizlarga sal erkinlik berib qo'ysa, mana shu o'zingdan ketasan hammang mana shunday qilib dedi. Shunaqalarni sabab ko'p biz muhojirlarni yuziga qora chaqlanadi. Oddiy svetoforda ham, mashina yo'q bo'lsa ham turishadi ruslar. Qachon o'sha yashil chiroq yongandan keyin o'tishadi. Biz o'zbeklar o'sha qizil yonsa ham mashina yo'q bo'lsa yugurib o'tib ketaveradi. Mana bu Vegas Targovet Centerga borishda Damodedova metrosidan chiqqanda bepul avtobuslar qo'yilgan. O'sha bepul metrodan chiqib avtobus bor deyilganini ko'rdim. Ham umuman Rossiyada eng ko'p kuzatilgan, boshqa regionlarni bilmadim-ku, shaharda hamma joyida marshrutkalarga uzun qator navbatlar turiladi. Aynan shu bepul avtobusga qarasam, odam ko'p edi. To'xtashi bilan shunaqa urildi. O'zbeklar haliga hammasi yopirildi. Ruslar dotlab qoldi-da o'sha yerda. Tartib intizom yo'qdi. Misol uchun bilmaslik ayb emas deydik, o'sha yosh bolalar hali o'sha bu darajada madaniy tarbiya olish darajasiga yetmasdan balki Rossiyaga kelgandir, o'sha kollejni maktabi bitirasi olib kelgandir, lekin bilish ayb, bilmaslik ayb emas, bilmagan narsasini o'rganishga harakat qilmaslik ayb deyishadi-yu. Ularda hatto mana shu narsalarni qabul qilishga, o'rganishga ishtiyoqni ham unchalik ko'rmaymiz-ku. Endi har bitta odam misol uchun o'zga yurtga borsa, Koreyaga boradimi, Rossiyaga boradimi, qonun qoidasini amal qilish kerak. Qanaqa qonun qoidasi bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham. Misol uchun Rossiyaga keldimi, chunki O'zbekistondagi odatlarni tashlash kerak. Misol uchun avtobusga yopirilmasdan shunday bir qator bo'lib chiqsa ham bo'ladi. 5 minut kechroq boradi, keyingi reysga. Sizdan nasihatchi ko'proq chiqaryapti. Biz hozir muhokama qilyapmiz. Maqsad siz nima deysiz? To'g'ri, endi men ko'proq o'zimiz taraf bo'laman har doim.
bor, tartib buzuvchilar ham bor, lekin endi nima desam, hammasi baravar emas. Yaxshi, shu yerga kelib turib, o'zini madaniyatini, o'zini yaxshi taraflarini, odobligini ko'rsatgan muhojirlarimiz ham ko'p. Shunday mana bitta nimada bir kishining misol uchun qo'lda ishlaydigan bo'lsa, bir ust qo'lda shuni qo'ymasdan, men sen bilan doim ishlayman. Ko'rganman men o'zim necha yillab. Yaqindagina bir kishi bilan suhbatlashdim, 15 yildan beri ishlayman xo'jayin bilan, ketkizmaydi deydi. Shu o'zini yaxshi taraflarini ko'rsatayotganlar ham ko'p. Endi iloji yo'q, ko'p xalqni ichida qora chaplayotganlar ko'p bo'lar ekan. Keyin mana bu mehnat muhojirlarini o'sha aytilgan iqtisodiy ahvoliga yana bir nazar tashlaymiz. Statistika bo'yicha, bu mening hisobim emas, umumiy statistika bo'yicha o'zbekistonlik mehnat muhojirlarini o'rtacha ish haqi 30,000 rubl, 29-30 atrofida yuradi. Deylik, hozir dollarga o'giramizda shuni hammaga tushunarli bo'lish uchun 500 dollar deb hisoblaymiz. 500 dollar oylik olayotgan bo'lsa, o'shani 300 dollari deylik, shu yerdagi xarajatlariga ketyapti. O'sha boyaginda eng ko'p qismi yoshlar bo'lgani uchun 18-20-25 yoshda eng ko'p mana bo'ydoq maktabda o'tirgan yigitlar 500 dollar oylik olyapti deylik. U 300 dollarini bu yerda kvartirasi, patenti, yeb ichishiga sarfladi. Uyga 200 dollar yuboryapti deylik. O'shanda ham O'zbekistonda yurganida 1.5 million bo'ladimi 200 dollar? 1.5 million so'm. 1.5 milliondan oshiqroq pul topyapti. Xarajatlaridan tashqari. Lekin mana shunga tinmay nolishadi, yomonlashadi. Vaholanki O'zbekistonda Rossiyaga kelmaganida u maktabni bitirgan bola buncha pul topmasdi. Agar yoshi kattalarga bu narsa og'irlik qilyapti deydigan bo'lsak, yoshi kattalar sizga o'xshab qo'lida hunari bor. Ular 500 dollar emas, ko'proq pulga ishlaydi. Nima deb aytsam, fikrlaringizni bilmoqchiman mana shu narsaga. Mulohazam qanchalik to'g'ri, noto'g'ri? To'g'ri, endi hozir O'zbekistonda ham mana prezidentimiz yoshlarga ko'p imkoniyatlar yaratib beryapti, innovatsiyalarni, investorlarni kirgizishga O'zbekistonga va yoshlarni yana ham ko'tarishga, har xillarga nima deydi, bir-biri bilan nima qilib imkoniyat ko'payapti. Imkoniyat. Misol uchun iqtidori bormi, lekin haligi iqtisodiy tomondan nimasi bo'lsa ham o'shani qo'llab-quvvatlash nimalari imkoniyat yaratib beryapti. Bu yerdagilar haqida gapiryapmiz. Shuning uchun endi bu yerdagilarda ham iqtisodiy ahvolni hozir misol uchun men o'zimdan gapiradigan bo'lsam, bir oyga kunimga 1800, 1.5 million tushadi. O'shanda 45 ming ishlayman ekan bir oyda. Yetkazib beruvchi bo'lib ishlaysiz, dostavka deyiladi. Shunda bir oyda 500 dollar, 400 dollar qolar ekan. Patentga 1.5 ming, kvartiraga 5 ming. Demak, misol uchun siz hamma joyda yordam kerak, muhim deb e'lon qila olmaysiz, to'g'rimi? Hozir internet orqali butun Moskva bo'yicha, butun Rossiya bo'yicha hozir tarqalyapti. Bizi ishimiz, bizi kompaniya hozir eng kuchayotgan joyi Moskvada. Hozir Moskvada zagazlarimiz juda ko'p. Misol uchun ishsizlar bo'lsa, menga murojaat qilishi mumkin. Men o'zim shunga yordam berib, agar rus tilini bilsa, internetni tushunsa, yordam berishim mumkin. Bu yerda fikr mulohazalarini ham o'qiyapmiz. Islomiy tarbiyani yo'qligidan odamlar deb yozishibdi. Ne idealni profil egasi Nodira begim Mutalibovna Qosimova yozyaptilar, o'rganish kerak borgandan keyin. Ya s tobой согласен debdi Yusuf. Qaysi birimizga aytilgan bilmadim. Komil Mahkamov madaniyatsizlar sharmanda qilib yuribdi deb yozyaptilar. Sizlar ham o'z fikr mulohazalaringizni yozishingiz mumkin. Bemalol yon atrofingizda o'sha muhojirlar bo'lsa, muhojirlar hayotidan xabardor bo'lsangiz, fikrlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Mana shu yana eng Rossiyada haligi internetga, Google'ga ham shunday migrant из Узбекистана deb yozsangiz, убил из насиловал qator-qator achinarli jinoyatlar kelib chiqadi-da.
yana bir mana bu ekspert aytgandiki, hozir mana shu migrantlarni agar yoppasiga O'zbekistonga bittasini ham qoldirmay qaytaradigan bo'lsa, O'zbekistonda jinoyatchilik keskin ko'tariladi. Inchalik masalan qo'shilmayman bu fikrga ancha. Bor endi hamma joyda ham bor. Aytganimdek, bu yerda bitta jinoyat qilsa, bitta o'zbek jinoyat qilsa katta vahima bo'lib ko'rinadi. Hamma jinoyatchini millati yo'q, boshqasi yo'q. O'zbekistonda ham, Rossiyada ham, Amerikada ham, hamma joyda o'qiladi jinoyatni. Lekin O'zbekistonda mana shu nazoratsiz bolalar shu ishlarni qilmaydida. Masalan, bu yerda ayollarga nisbatan jinsiy zo'ravonlik juda yuqori migrantlar orasida. Hattoki o'sha yaqinda xabar chiqdi, eng jirkanch voqea kampirni zo'rlashganigacha o'zbek bo'lib chiqyapti-da. Mana shu voqealar ota-onasini, mahallasini, o'sha nazoratida bo'lgan o'spirin yosh yigitlar bu jinoyatlarni O'zbekistonda kamdan-kam qiladi. Bu yerda o'sha voyaga yetmagan qizchalarga ham, yoshi ulug' kampirlarga ham nisbatan mana shu jinoyatlarni o'zbeklar yoki ko'prog'i o'zbeklar bo'lib chiqyapti-da. Men endi hammasini o'zbeklar qilyapti demoqchi emasman. Biz migrantlarni mana bu yerdagi ahvolini muhokama qilyapmiz. Afsuski bor. Naqalar ham kirib ketdi. Ko'rdim men internetda u kun 23 yoshli yigitchami? Jinoyat qilgan. Iloj qancha? Xalq ichida chiqadi-da, ko'p ichida. Ko'proq yaxshi tarafiga qarayman. Bundan ham ko'z yumib bo'lmaydi. Yaxshi tarafi nimalarda bo'ylaysiz? O'zim ustachilik qilib ishlab yurgan bo'lsam, ko'p joyda ko'raman. Bitta agar prorab posredniklar orqali ishlaymiz biz ko'p. Tashda ishlasa ko'p aytadi, bizga aytadiki, даже nima desam, uy egalari ham, xo'jayinlar ham aytar ekanda, o'zbeklar bo'lsin, ishlasin bizda. Yaxshi. Prorablarga yaxshi ishlaydi, mehnatkash, ishini toza qiladi, chala qilmaydi. Ko'p joylarda bordiktagining boshqa mana ukrainaliklar, moldovonlar buzib ketgan, qila olmasdan topshirib chala tashlab ketgan ishlarni orqasidan borib bizga qildirgan joylari ko'p bo'ldi. Shu yerlardan men faxrlanaman, haqiqatan boyagi uy egalari ham aytadi. Mana deydi, oldin ham bir marta ishlatgandim, yo prorab aytadi, men o'zbeklar bilan ishlayman har doim. Shu taraflarni ko'p ko'raman. Yaqindagina hozir aynan ijtimoiy tarmoqlarda juda ham muhokama bo'lyapti. Alisher Usmonov, o'sha rossiyalik milliarder, asli o'zbekistonlik, birinchi kanalga, Rossiya birinchi kanaliga bergan intervyusida o'zbeklar sabr toqatli, qo'rqmas xalq deb aytdilar. Lekin mana masalan Rossiyadagi o'zbekistonliklar uchun aytilgan bo'lsa bu gap, mani ish tajribamda juda ham ko'p o'zbeklarni sabr toqatliligi bu nisbiy narsa, sabr har xil bo'lishi mumkin. Qo'rqmas degan joyiga unchalik qo'shilmadim. Sababi intervyularda aytmayman. Haligi kamera tutib borsangiz, 10 tadan bittasi ko'rinishdi. Nima qiladi? Qolgani qo'rqadi. Ular mayda, balki ekranga chiqqisi kelmas deb o'ylaysiz. Lekin haq huquqi buzilgan, oyoq osti bo'lgan hollarda ham biror marta jur'at qilib o'sha nimaga murojaat qilishmaydi, qo'rqadi. O'sha qo'rqmas degan gapga men qo'shilmadim. Sizlar qanaqa qaraysizlar? Bitta yorqin misolni aytaymi? Internetda tarqab ketgan o'sha farosh hovlida farosh yigitlarni eslaysizmi? Yosh bolachalar ursa ham indamay kulib o'tib ketishadi-yu, muammo kerak emas deb, chunki qo'rqishadi. Deb qarasa nima deysizlar shu sizlarning fikrlaring? Gap qo'rqishda emas, u odam inson misol uchun men ham metroda ketyapsam, politsiya xodimi turgan bo'lsa, aylanib o'taman. Nimaga? Patentim yo'q. Kelganimga qancha bo'ldi? 15 kun bo'ldi. O'zbekistonga borib keldim. Hali patent qilmadim. Registratsiyada yuribman. Shunda ham meni ularga noqonuniy hech qanaqa nimam yo'q. Muammo bo'lmasin deb chetlab o'taman. Politsiya xodimlarining haligi tamagirligi, qoraxo'rligi orqasidan shu chetlab o'tish hujjati bormi? Hujjati bo'lsa ham, politsiya xodimi uchramaslikka harakat qiladi. To'g'ri. Qo'rqoqlikni
qo'rqoqligi ham bor-ku, lekin bitta nimasini tan olish kerak. Keyingi vaqtlarda oldinlari o'zimiz yosh paytlari ham ko'p o'qirdik, ko'rardik. Bizda xalqda bir kishi yaxshi edi. Hozirda shu narsa yo'q, tarqab qolib qoldi xalqimiz. Shu yerda ham ko'p ko'ryapmiz. Moskvada bo'layotgan voqealar. O'tgan yili adashmasam Lyublinada bir tajga yigitdi. Shu yerda katta ashan magazinda axlanlar urdi shekilli. Qancha tojiklar kelib turib janjal ko'tardi. Mana shunaqa qilsa boshqa keyin tojiklarga tegina olmaydilar. Qo'rqadi. Bizda yo'q mana shu narsa. Islom Yusuf yozyaptilar, to'g'ri qo'rqoqmiz deyaptilar. Jamshid Muslimov sohiba to'g'ri aytyapsiz, juda qo'rqoqmiz deyaptilar kulib. Yana qana qilib borib hozir Bekzod Husanov yozyaptilar, lekin borishga imkonim yo'q. Mablag' tomonidan qana qilib borib ishlasa bo'ladi farma sohasida, farmatsevtika. Bu boshqa mavzu. Bekzod Husanov Rossiyaga kelib ishlash haqida yana boshqa dasturlar qilishimiz mumkin. Hozir mavzumiz migrantlarning bu yerdagi vaziyat haqida. Komissar Kataniya yozyaptilar, andishaning otini qo'rqoq qo'ymaslik kerak deyaptilar. Bu sizga bo'lsa kerak. Hozirgi gapingizga aylanib o'taman, politsiyani qo'rqishmasa deysiz-ku. Ularga javob yozishyapti. Andisha qo'rqoqlikka aylanib bo'lgan deyaptilar. Bu Facebookdagi mulohazalar edi. Odnoklassnikidagi tarmog'imizda ham fikrlar ketyapti. Assalomu alaykum, Muzaffarov salom beryaptilar. Azizbek, Rossiya hamma migrantni chiqarib yubormaydi deb fikr qoldiribdilar. Adham Shoh Saidov, Rossiyada bitta yurtdoshimiz jinoyat qilsa, kasriga boshqa yurtdoshlarimiz qoladi deb javob fikrlarini bildiryaptilar. Kemran, qo'rqoq emas, andishali xalq deb fikr bildiryaptilar. Endi ko'pchilik andishaga yo'yishyapti bu nimani. Balki andisha ham bo'lishi mumkin, lekin kechagina ko'rdim, hatto telefonimga bemalolda turib, yonidan turib syomka qilganman. Qozon vokzalida hujjatini bermagan mehnat muhojirini politsiya yoqasidan olib, mana buni oldingi bola rostdan qo'rqib turibdi. Yoqasidan olib, hujjatingni ber deyapman. O'shani tasvirga olganman, keyingi haftalarda chiqaraman masalan. Politsiyadan qo'rqish bor. Boshqa mahalliy xalqdan. Yo, mahalliy xalq qo'qqillikka tushib qolishadi. Yo, mahalliy xalq bilan men doim aloqa qilaman. Doim har kuni. Misol uchun o'nlab, 15lab ashu adreslarga boraman, xonadoniga kiraman, tahlilchilar ichiga kiraman, hujjatlarni boshqalarga topshiraman, oldi-berdi qilaman. Umuman, misol uchun odamni o'ziga bog'liq. Muomalasi yaxshi bo'lsa, salom berib, nima qilib, yaxshi odobli bo'lib nima qiladigan bo'lsa, muomalasi yaxshi bo'lsa, hech qaysi nima nima qilmaydi. Odamni o'ziga bog'liq. Mahalliy xalqni yaxshi muomalasini ko'rdim men. Qarday. Yomon muomalada bo'lgan endi muomalasiga bog'liq. Boya men aytgandek kimgadir yo'l bermasa, turib ketsa, odam o'ziga bog'liq, hamma ham qo'pollik qiladi, inson o'ziga. Lekin ruslar Rossiyadagi ayniqsa millatchiligi bilan ham mashhur, dunyoda mashhur. Ular haligi har doim o'zidan boshqa millatlarga haligi ola ko'z bilan qarashini ham lekin hamma biladi. Shuni bilsak ham iloji yo'q, ishlayapmiz. Unaqa narsadan ko'z yumib ketamiz. Sabrlimiz. Sabr qilamiz, iloji yo'q. Savol yo'q, fikr bildirishyapti. Oybek Yusupov savol fikrlarini bildiryapti. Biznikilarni sho'rini quritayotgan narsa asosan ichkilikka va chakkilikka berilishi. Biznikilar birik olmaydi, qo'rqadi, chunki Karimov sistemasidan qo'rqoqlik meros bo'lib qolgan deb fikr bildiribdilar. Qarang, ichkilik va chekish haqida gap ketdi. Rossiyada, Rossiya o'zi o'sha ichkilik bo'yicha oldingi o'rinlar, birinchi emas, oldinda bitta davlatlar bor. O'zi haqiqatan ham shunday davlat. Lekin haqiqatan ham o'zbekistonliklar bu yerga kelgandan keyin rossiyaliklarga ta'sir qiladimi yoki o'sha sovuqni bahona qiladimi, shamollasa aroq foyda deydimi? Qanaqadir ajoyib-ajoyib tushunchalari bor-da, rostdan ichkilikka berilish kuchli bu yerda. Nima deysiz? Bu aroq narsalar men ko'rganman. O'zim yozganman ham, aytib ham bergandim. Jizzaxlik bir akamiz, akaqandamiz do'konga boribdi-da. Har kuni boradi, shu yerda pivo, aroq ichadi, borib do'konda oldida ichib o'tirsa, bir rus kampir kelib turib, qo'ldagi sumkasi bilan boshiga o'tib qo'yadi.
kelib qoldi oldimga. Boshini ushlab, "Ha" desam, "Bu kampir urdi" dedi. "Nimaga urdi?" desam, "O'zimizdagi bo'mishlar kammi? Endi sizlar qo'shilyapsizlarmi?" dedi. Endi ichkilikka berilganlar bor unda. Mana qarang. Men nima uchun bu temani ochyapman? Ijtimoiy tarmoqlarda Rossiyadagi o'zbekistonliklarning hayoti shu darajada g'arib, bechora qilib ko'rsatish kuchliki, bu tomonlarga qandaydir ko'z yumilib ketayotgandek ko'rinyapti-da menga. Islomiy bilimni sustligi ham ta'sir qilibdi baribir. Deydik, unday desa, O'zbekistonda anchagina cheklangan diniy erkinlik bu yerda bor. Bu yerga kelib, mana masjidga tadbirlarga borganimiz esingizdami? O'sha dindor bolalar ham ko'p bu yerda. Diniy erkinlik bor, hech kim bu yerda qarshi. Endi O'zbekistonda ota-onasidan uyaladi, aka-ukasidan uyaladi, ichib chekish kamroq bo'ladi. Nazorat yo'q bu yerda. Nazorat, bu yerda nazorat yo'q. Endi misol uchun odam nimani xohlasa, o'shanga talpinsa, o'shani bu yerda imkoniyat ko'proq. Misol uchun ichib chekmaydigan odamga iymoni kuchli bo'lsa, boshqa bo'lsa, ichib chekmaydi. Qizlarga bormaydi, boshqa kimaydi. To'g'ri yurib halol ishlaydi. Mana shu yana eng katta Rossiyadagi hozir ay qizlarni gapirib esimga tushirib qo'ydingiz, bu tema umuman esimda yo'q edi. Eng ko'p narsa haqiqatan ham eng ko'p muammo tartibsiz hayot. Bu yerda kelayotgan 70% erkaklar oilasi ko'pi o'sha 70%ni qolgan 30% ayollar 70%ni deylik 50%ini oilasi mana sizlarga o'xshab vatanda qolgan. Qolgani ishlagan, pul topgani kelgan. Haligi 30% kelgan ayolni 20% yo eri yo'qlar, yo eri nogironlar yoki shu eri slab nima zaifroqda O'zbekistonga tashlab kelib ishlab pul topgani kelgan ayollar. Eng katta muammo mana shularning orasidagi tartibsiz hayot, mas'uliyat yo'q, birga yashab yurib, yana indamaygina hayotlashib ajrashib ketaverish. Bu narsalar ham O'zbekistonda unchalik yoritilmaydi. Hali bukan xuddi Moskovskiy xotin deganda bu narsa ham ko'p yopiq saqlanadi. Endi bu nikoh bilan xaspo'shlab qo'yishadi. Nikoh ham siz, nikohsiz ham. Nikohsiz ham er xotin bo'lib yashayveradi. Bu judaligi yomon narsa. Yuzi ochilib ketdi ko'p erkak yosh yigitlarimiz. Yosh yigitlar onasi teng ayollar bilan yashaydi. 10 kunlar bo'ldi bu. Statusini yozib ko'rgan bo'lsangiz bir voqeani, o'zim guvohi bo'ldim. Tyoplistonda tik turib yiladigan samcha bor. Men shoshilishda edi, shu yerga keldim-da. Kelsam bir yosh tojik yigit. Bir ayol bilan gaplashib turib turishdi. Ayol o'zbek ko'rindi. Kimin kelgandan keyin bu ayol endi uni nima qila olmayapti ekanda, birdan qaytarib urush tashlay olmayapti ekan. Keyin menga, "Aka, siz o'zbeksizmi?" "Ha, o'zbekman." "Qayerdansiz?" "Samarqanddanman." desam, "Men ham Samarqanddanman." dedi. Shuni gaplashib qolganimizda keyin undamay qoldi. Keyin bir yosh katta ayol keldi. Keyindagi boshqa urush chalib gaplashdi. Aytdi, bizga endi 3 kishi, 4 kishi bo'ldik-da endi. Tanishdilar, bizlarga aytdi, "Ha, boyagi urush chalib, tajik bola undan so'rayapti. Qayerdansan?" deb. Keyin u aytdi. Yo'q, u o'zbekcha bilmaydigan tojik bola ekan. Keyin aytayapti, ayol kishi aytdi, "Men dedi, xo'jayinim shu yerda, farzandlarim shu yerda, nevaralarim shu yerda. Shu yerda ishlaymiz, nima qilamiz" deb gapirgandan keyin, "Keyin qayerdansan? Ha, Tojikistondanmi?" deganda, ikkovi tarjimalab gaplashib ketdi. Biz tushunmadik gapini. Keyin ayol bir ikki qattiq-qattiq gapirdi, tojikchada gapirganda, u bola ketgandan keyin, ayol kishi o'zbekcha bilar ekan, o'zbekchada aytayapti bizga. Ey, o'ylay odam bo'lmaydi. Yur aylanib kelamiz deb menga taklif qildi. Ko'zim ko'r bo'lgur, men aytib o'tiribman, men farzandim bor, nevaralarim bor shu yerda deb aytayapman. Shunaqa voqealarni ko'p eshityapman men. Yosh katta-katta onasi qatori ayollarga ham yosh yigitlar shunaqa deb. Odnoklassnikidan Muhammadjon Yusupov fikr yozyaptilar. Rossiyada o'zbeklar ko'p, shuning uchun zo'riyu zoriyu zoriyu bor. Bu bilan yaxshisi ham yomoni ham bor. Zo'ri ham, zori ham bor deyaptilar. Latif Hakimov ichish-chekish insonni o'ziga bog'liq deyaptilar. Haligi qo'shimchalar qo'shilib ketibdi. Ha, o'ziga bog'liq debdilar. Rajdarbek yozyaptilar. O'zimiz ham oppoqmasmiz, ichimizdan chiqadi, sharmanda qiladiganlar deyaptilar. Latif Hakimov yana yozyaptilar. O'sha gap takrorlangan. Tajik emas, tojik deyish kerak debdilar. Har xil sheva bor bu yerda.
Facebook'dan İslam Yusupov, qora ko'ynakligim masjid va maktabga osilganmasmi deyaptilar. Agar mana nazarda tutayotgan bo'lsangiz, bu yerda hech kim maktab masjidga osilmayapti. İslomni ushlamasak xor bo'laveramiz deb yana fikr bildirayaptilar. Vaqtimiz esa oxirlab boryapti. Bu temani biz yana ancha uzaytirmoqchi edik. Ozgina vaqtimiz kamroq, yarim soat deyarli o'tib bo'ldi. Mana shu hozir qisqa suhbat qildik. 3 kishini suhbat uchun bu juda ham kam muddat edi. Shunda ham harakat qildik. Ozgina hammasini nima qilishga. Xulosa qilib o'zingizni fikringizni aytingda, hozirgi ahvoli qanday migrantlarni? Hozir hamma biladi, Rossiyada haqiqatan ham eng huquqsizi 12 soatlab ishlayotgani, haligi trudovoy kodeksga amal qilinmaydigi, eng nisbatan kam ish haqi olishi. Hammasi ular hammaga ma'lum soha edi-da. Noma'lumni tomonidan nima qildim-da? Qaysi jihatlari? Hozir hamma o'zining huquqini yaxshi biladi. Keyin kelayotgan yoshlar ham biladi. Nima qilsa nima bo'lishini biladi. Lekin talab qilmaydi. Lekin shuni talab qilmaydi. Haligi aytgandek andisha boshqa. Yana bir gap, men hozir beri kelaman deganimdan keyin o'zim ham ko'p ko'rib yuribman. Bitta muammoni aytib o'ting deb turib ko'pchilik yozdi, telefon qildi. O'zim ko'zim bilan ham ko'rib keldim. Registratsiya masalasida juda ko'p qiyinchiliklar bo'lyapti. Shu masalani hal qiluvchilar bo'lsa, men shu ko'p ishchilar, muhojirlar nomidan gapirmoqchiman. Shu iloji bo'lsa registratsiyani hozirgi yangi chiqqan qonunni o'zgartirildi-ku, yashash joyida ushlasin. Firmalarda ishlayapti bolalar, yaqinda borib keldim-da bir joyga firmaga. Vagonda yashayapti-da. Ahvol haqiqatdan og'ir ular. Chunki vagonda registratsiya qilib bo'lmaydi-ku yerda. Kechasi keladi, firmas keladi deydi. Nima qilyapti bolalar? Agar 8 kishi yashaydigan bo'lsa, 7 kishi vagonga kirgandan keyin 8-inchi kishi ustidan katta qulf osib kirib, derazadan kirib yotayapti. Kechasi chiqishi bor. Agar bu yerda 100 ta vagon bo'lsa, 100 ta vagonda hamma shunaqa ahvolda yashayapti. Shuni ketidan o'tgan edi, vagonda odamlar yoppasiga yonib ketishlari bo'lgan. Vagon qulf chiqish olmagan. Mana shunday og'ir ahvolda. Shuni agar qo'ldan keladiganlar bo'lsa, registratsiyani qandaydir endi buni hal qiluvchilar bor katta. Endi ular mana shu qonun qoidani yaxshi bilmaganliklaridan-da bu vagon uylar bor-ku, bitovka deyiladi. Bular ish beruvchi tomonidan o'sha turar joy sifatida ro'yxatga olinadi. Mana shularni ular yo'l yurug'ini bilishmaydi-da. Yana ham yuristlar bilan maslahatlashish kerak bu temada. O'zi bunaqalar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Keyin registratsiyani ko'p aldovchilar ko'p chiqyapti. O'shani soxta registratsiya. Bugun ham shu masalada sal kech qoldim. Bir tanishimiz borib topshirgan. Patentga topshirsa, registratsiyasi darvozada chiqmayapti. Qilib bergan bo'lsa, telefonni ko'tarmaydi. Hujjat endi eng asosiy muammolari hujjat bo'yicha qiynalishyapti. Uy turar joyiga deyapsiz. Siz? Shu. Vaqtimiz registratsiya masalasi. Vaqtimiz tugab boryapti. Sizlarga e'tiboringiz uchun siz mas javob berayotgan dedilar. Dasturimizga qo'shilganingiz uchun, fikr mulohazalaringizni bildirganingiz uchun, ajratgan vaqtingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Jonli efirlarimizni har payshanba kuni Moskva vaqti bilan 20:00 da davom ettirib boramiz. Kuzatib boring. Rossiyadagi o'zbekistonliklar hayoti, mehnat muhojirlari, umuman muhojirlar hayoti har doim bizni diqqat markazimizda bo'ladi. Sizlar bilan Rossiyadagi migrantlar hayoti to'g'risida Zokirjon Qobulov, Baxtiyor Tursunov va BBC O'zbek xizmatini Moskvadagi muxbiri Sohiba Hayot bo'ldi. Ko'rishguncha, salomat bo'ling. Salomat bo'ling.